Assalomu alaykum, Minecraftlar. Mirzo Minecraft kanaliga xush kelibsizlar. Bu yangi videoda, xudo xolasa, o'tgan qismida birinchi o'rinda, o'tgan qismida aytgandik, to'liq olmos set qilamiz keyingi qismida deb. Bu qismida, xudo xolasa, yangi videoda, xudo xolasa, bu safar xullas qilamiz, o'sha yangi olmos set qilamiz, xudo xolasa. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Ikkalasi ham har tekin-u, мозги. Давай, go, boshladik biz. Birinchi o'rinda bizga olmos bilan, afsuski, mana sultamatlar chiqdi. Ularni o'ldiramiz. Eshakdan tarqaganlarni. Ya harom. Kel. Kel. Jonim yarimta qoldi. O'lib ketaman hozir boru. Choq. Choq. Молодец. To'ta, o'ta, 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 o'ta. Bo'ldi. Okey, endi bu zombilarni o'ldirish kerak. Haromilar. Sol. Sol. Yo haromi. O'l. Ikki tomondan, ikki tomondan. Bittasi oldimdan, bittasi orqamdan. Uyatishmaydi bular. Bet yo'q bularda. Okey. Hoppale, hoppale, hop, hoppale. Olmoslarni olish kerak edi mana shu yerdan. Hoppale, olish kerak. Okey, ko'zing qoraymay o'l, kemay o'l, kemay o'l. Mana, do'stlar, o'lib ketdi. Yaxshi, ko'zing qoraymay o'lgur kelib o'ldirib ketdi. Meni asabimga tegib, haromi. Bu yoqdan zombi emas. Itaryapti. Okey. Tepaga chiqib, hozirgi joyga boramiz. Alamim olaman shu zombidan. O'tgan safar ham rosa ko'p o'lib ketgandik. Hoppale. Hop, sekin tushib olamiz. Okey. Bo'ldi. Tepaga chiqamiz endi. Hozirgi olmos yoniga borishim kerak. U harom zombilar menga yo'l bermayapti olmos olgani. Ma, qittimir, man qittimir. Qaranglar. Tegmasdan, tegmasdi shu. Ey, qittimir. Deyapti o'rgimchak meni. Okey. Bu yoqqa yur. Go'sht yeb olay, qornim ochib qolyapti tezda. Yaxshiyam shu baxtimga zombilar bor. Bo'lmasam ko'rardim ko'rgiligimni. Tepaga chiqib go'sht olib kel, u olib kel, bu olib kel bo'lardi. Ke, dardingni sochma shu yerda. O, yaxshi. Bitta olmos chopib berdi. Okey, bu yoqlarda yo'q-a. Mana shular atroflarni qazib ko'rsanglar ham chiqadi olmos. Okey. Mana, do'stlar. Zombi bo'lmay yurgunlar ham kam spam bo'lyapti yana ham. Tiqilib ketardi. Bu yerda ham olmos bor ekan, yaxshi. Olamiz bularni ham. Atrofida yo'qmi boshqa? Okey. Yo'q, boshqa yo'q. Yaxshi. Mana shu tepalarga chiqib ko'ramiz. Hop, hop, hoppale. Ha, ko'zing go'laymi yo'lga qarab turibdi menga. Ke, o'zing ke, hali men boraveramanmi? Choq, ye, choq. Tushib ketdi. Mana yerda turibdi. O, gangratamiz va boshiga uramiz. Sol, mana shu zombini hozir lavaga tushirib o'ldiraman hozir. G'isht olayda. Qilichni urmay tez o'lib qoladi chunki. Taramiz. E, bular go'shti bilan tushib ketdi. Go'sht kerak bo'lardi. Mayli. Mana shuni tushiramiz. U ana tushib ketdi. Tuf senga. Go'sht yeb olay, qornim ochib ketdi. Sol. Ma. Seni basharangga oyog'im seni. Sol. Okey, go'sht yeb olaylik. Juda ko'p go'sht yeyapman. Qornim shishib ketyapti, lekin tez qornim ochyapti baribir. O'rgamchalar ham chiqyapti. Bu narsadan quruq qolganda, haromi. Ke, chiq. Дух ing bormi? Bitta shapaloqqa arzimaysanlar. Bu yoqlarda olmos yo'qmi? Yo'q ekan. Yaxshi. Sekin o'tib olamiz. U shu olmosni olamiz. Keyin borib o'sha olmosni olamiz. Oh, bu yerda ham creeperlar bor ekan. Yaxshi, bular chiqisholmaydi, chunki suvni oqimi nariyoqqa olib ketib qoladi. Mana olib bo'ldik. Endi boshqa joylardan qidiramiz. Mana shu yerga ham kirib ko'raylikina. Sekin tushib ko'ramiz. Yo'q ekan do'stlar bu yerda. Bu g'orni tekshirib chiqdim. Yaxshi, bu yerdan olmos chiqdi. O, yaxshi. Uchta, o, to'rtta omadimiz kelyapti. O, yaxshi. Bu videoda menimcha qilamiz, xudo xolasa. Olmos, to'liq olmos set qilamiz menimcha. Yaxshi. Bu yerda ham bor. Mana shu zombilar kelib o'lish kerak mana shu yerda. Okey, bo'ldi. Kelsinlar, menga yonimga kelish. O't ushlab turibman-da, molga o'xshab kelishaverasanlar. Ke. O, go'r so'xta kelyapti, bolasi. Yomon ko'rganim narsa. Deb pakana bo'lmay, kichkina demang, bizni ko'tarib uramiz sizni deganlar rostdan qaranglar do'stlar. U bitta blokda orasida ko'rinmaydi o'zi. Lekin urishi yomon bu haromini. Yugurmay o'zi. Videoga qarab o'tiraverasizmi? Like bosing, obuna bo'ling. Qarab o'tiravermasdan. Yer. O videoni pastida bor-u. Vaqt tugamacha bor-da, shuni bosib qo'ysangiz, pul olmaydi hech kimdan. Sizdan pul olmaydi. Davay bosib qo'ying. Qarab turmasdan. Hali ham bosmabsiz, qoyil. Uy! Zombilar-da. Voy, eshaklar, o'ta ko'paga, voy, haromi. Ke, o'lib ketaman hozir. Sol, sol, voy, o'l, ko'payib ketishdi bular, haromlar. Daddayin uryapsanlar senlar, bola, bilyapsanlarmi? Ke, ke, ey, harom. Ey, plovslar. Daddangga uryapsanmi sen? Ke, hammasini o'ldirdik, ko'rdinglarmi? Kuchliman-da men, asabni o'ynatmanglar. Shuncha obuna bo'lib qo'yinglar. Ah, haromi. Sen ham mana shu dardingni sochasan. Zombilar borligida kelmaysanmi? Yaxshi. Bu yoqlarda yo'q olmos. Chiqib ketamiz bu g'ordan, haromi. Hozir seni o'rtalayni o'ldirib keldim. Qayerdan otyapti? Voy eshak. Mani poylab turgan ekan. Haromi. Kel o'zingki. O, sol, sol. Malades. Yaxshi. Okey, sekin tushib olamiz. Pastga tushamiz sekin. Ya haromi. Okey. Uni olmos, yana olamiz ashuni. Mana do'stlar, olyapmiz. Yaxshi, bu yerda ko'p menimcha. O, bu yerda ko'payib ketdi. O, yana chiqdi. Yaxshi. Boshqa yo'q-a? Yo'q. Bu videoda aniq qilamiz do'stlar. Minecraftda aniq olmos set qilamiz, xudo xolasa. Yashab qonim och ketyapti. Sekin pastga tushish kerak, boshqa joylarda ham aylanish kerak. Olmoslar bo'lsa, tezroq yig'ish kerak olmosni ham. Bu olmosmi? Ha, suv ekan. Okey. Sekin tepaga chiqamiz. Sekin bu yoqda ham qaynab yotibdi, qaytaveramiz. Yaxshi. Omadsizman-da men mana shu. Sol bularni. Sol. Go'sht olay, jonim o'laman hozir bor, o'laman. Tiqilmay o'lish haromilar. Shu olmosni olishga qo'yishmaydi bular. To'kdi teskarilari. Okey, ikkita bo'ldi. Bo'ldi, bu yoqda yo'q. Bu yerdan tark etamiz. Qilichni ushlab olamiz. Yaxshi, bu yoqlarda yo'q. Sekin pastga tushamiz. Portala. Yo'l ochib berding menga. Okey. Yaxshi. Bu yoqlarda yo'qmi? Yo'q bu yoqda. Hop, tushib olamiz. Boshqa joylar qidiramiz. Tezroq olmos topish kerak. Boshqa olmoslar ham topish kerak. Ko'zingga o'lamay ulgur. Ke o'zing menga. Ke. Poylab turamizda, kelsa poq uramiz kallasiga. Yep, miyangga yog'im seni. Ke. Sol. Basharangga yog'im. Okey, tepaga chiqib boshqa olmos qidiramiz. Bu yoqlarda yo'q-a, yo'q. Mana shu tepaga ham chiqish kerak. Bu yoqqa chiqmasak kerak o'zi. Nimamizga yetarli bo'lib qoldi. Olmos aslahalarimizga haromi yo'qol. Yo'qol. Yo'qol basharangga yog'im. Okey. Bezbetlar, bulardan olishdan foyda yo'q. Temirni olay, kerak bo'lib qoladi temir ham. Haromlar. O'lib ketdim men. Biloslar. Lekin o'tgan videoda ko'p o'lmadim. Lekin normal o'ldim. Birorta joy topish. Do'stlar, mana olmos set qildik. Videoga like va obuna bosib qo'yinglar. Shun bilan video tugadi do'stlar. Hammaga bye bye. Yaxshi qolinglar. Bu video oxirgi video edi. Albatta videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar.